kechqurun shu xodlarni qilsangiz, yuzlaringiz koreyankalarnikidek tiniq bo'ladi. Birinchi bo'lib gidrofilni masla bilan makiyajimizni yaxshilab yuvamiz. Salfetkada yuzimizni artib olamiz, chunki sochiqda bakteriya juda ham ko'p. Men mo'lligimni aytmayman, lekin znaki budut. Дальше manda penka. Penka bu sizlarga yuzlaringizni полностью top-toza qilib beradi. Gidrofilka baribir sizlarga полностью yuzlaringizni poralarini ichigacha tozalab bermaydi, a penka вот именно top-toza qilib beradi. Haftaga bir хотя бы mana shunaqa maskalarni ishlatib turishlaringiz kerak. Yuzlaringiz tiniq, chotki turadi. Dальше bizada toner ketadi. Penka yu gidrofilkadan keyin yuzni tinchlantirish kerak. Mening xor bo'lgan serumim. Bu yuzdagi полностью mana ugrilarni, o'sha donacha-ponachalarni hammasini dabdalation qiladi. Serumdan keyin dальше bizga обязательно siviritka ketadi. Siviritka bu yuzingizni ana u uprugi qilib beradi. Yuzim shundog'am tiniq-ku, bu xodlar menga nima kerak deydigan qizlar 10 yildan keyin ko'ramiz hali ahvolingni. Короче, siviritkadan keyin 3 xil krem bor. Bu обычный krem, pantenol krem va txa krem. Men o'zi txa ishlatyapman, lekin pantenol ham zo'r. No txani nimasini yaxshi ko'raman? Yuzlaringiz xuddi silikon qanaqa tiniq turadi, txa ham shunaqa effekt beradi va surtilishi ham chotki. Yuzimni effektini o'zlaringiz ko'rdingizlar. Prosta aytganimday, xuddi koreyankalarni yuzidaqa bo'ldi.